I'm particularly honored to represent the OIC Parliamentary Assembly at this significant event and to be here with esteemed colleagues from the United Nations and the OIC, particularly, of course, when our mana shu anjumanni o'tkazilishi avvalambor men o'ylaymanki hozirgi hukumatni siyosatini qandaydir bir ko'zgusi, qandaydir bir ko'rsatkichi deb hisoblayman. Chunki butun jahon eng yuqori xalqaro tashkilotlarda hozirgi O'zbekiston hukumati olib borayotgan siyosatni qandaydir bir e'tirof etilishi deb bilaman men shaxsan o'zim, meni fikrim. Endi mana shu lekin bu e'tirofdan tashqari bu yana O'zbekiston hukumatiga qandaydir bir mas'uliyat ham yuklaydi bu. Ya'ni shunaqangi anjumanlarni o'tkazgandan keyin inson huquqlarini ham oxirigacha, ya'ni nima deydi, mukammal to'laligicha ta'minlash kerak deb hisoblayman. Endi men misol uchun bo'layotgan yangiliklar to'g'risida endi gapirsam juda ko'p gapirilyapti hozir. Men ana shu bo'lmayotgan narsalarni gapirishni jicha xohlardim. Masalan, mana hozirgi prezidentimiz qilayotgan islohotlari juda bir nima deydi, ijobiy islohotlar, lekin shu islohotlar pastki qatlamga, jamiyatni pastki qatlamlarga hali to'laligicha yetib bormayapti. Ya'ni ruscha qilib aytganda o'ttepil deyiladi. Shu o'ttepil ham bir sovuq, bir issiq bo'lib ko'rinish bo'lyaptida qandaydir. Haligacha to'la bahor bo'lib ketmayapti, to'la yoz bo'lmayapti haligacha pastki qatlamlarda. Endi bo'lishi uchun qancha vaqt kerak? Mana hozir menimcha kerak deyishadi. Menimcha endi shu o'tish davrini endi tezroq yakunlab, shu o'tish davrini tugatib, astoydil inson huquqlari bilan pastki qatlamda shug'ullanish kerak. Hozir xalqaro miqyosda mana bu qo'ni qo'shnilarimiz oldida deyarli biz qiladigan ishlarni qilib oldik. Endi inson huquqlari bilan aynan o'zimizni ichki mana shu O'zbekistonni ichida pastki qatlamlarda ishlash kerak deyman. Mana hozir kuzatyapman-da, mana O'zbekiston axborot vositalari mehmonlardan intervyular olishyapti va asosiy berilayotgan savol qanchalik e'tirof etasiz O'zbekistondagi o'zgarishlarni, qanchalik tan olasiz degan bir savol. Bu savol o'tgan 25 yildan oshiq davrdan beri yangrab kelayotgan savol. Ya'ni shunaqa bir tuyulyaptiki, O'zbekiston hali ham tan olinish bilan ovora deydi. Ya'ni biz bormiz, bizni tan oling. Biz mana shunday anjumanlar o'tkaza olamiz, buni tan oling. Bizda islohotlar boshlandi, buni tan oling degan. Mana shu jarayon sizning nazaringizda qachon tugaydi? Chunki bilaman, masalan, inson huquqlari faol sifatida hozir aytyapsiz, huquqni real tarzda muhokama qilishni boshlash kerak. Huquq bu mahalliy quyi bog'onada muhokama qilinadigan masala. Lekin mana hatto davlat matbuoti hali ham o'sha e'tirof etilishini xohlash bilan band. Bu to'g'ri. Misol uchun bizda hali ham mana shu eskicha usullar bilan, matbuot eskicha usullar bilan maqtanish bilan, ya'ni nima deydi, alinaqangi bir ko'proq yutuqlarni gapirish to'g'risida, hali yutug'i erishmagan yutuqlarni ham ko'p gapiriladi bizda. Lekin men bitta narsaga xursandman. Masalan, bu qandaydir bir xushomadga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin hozirgi prezidentimiz aynan shunday masalalarni ko'targanlarga e'tibor beryapti va o'shinga qarab qandaydir bir nimasini o'zgartiryapti, sharoitni o'zgartirishga nimani keyin o'sha muammolarni yechishga harakat qilyapti. Faqat shu matbuotimiz endi bir tomondan aytishim mumkin, matbuotda ham o'zgarishlar bor. Hozir masalan haligi Kun.uz, yana haligi Podrobno degan anaqa nimalar, haligi nima deydi, nashriyotlar, masalan elektron nashriyotlar,
ancha haligi mustaqil bo'lishib, ancha nimalarni chiqarishyapti haligi, nima deydi? Tanqidiy materiallarni chiqarishyapti. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Masalan, o'zgarishlar bor-u, lekin juda ham nimada emas haligi, xohlaganda emas. Menimcha lekin haligi birinchi savolingizga qachongacha bu davom etadi deganingizga, menimcha o'sha siz aytgan nima vaqti keldi, shu yakunlanish kerak. Ash e'tirof etish, maqtanish, haligi nima deydi? Ruscha qilib aytganda propagandani qadib suiiste'mol qilish tugatish vaqti ham keldi deb o'ylayman. Mana Andijondansiz, Andijon viloyatidan. Ayni paytda Andijon viloyatidagi vaziyat qanday? Mana eshityapmiz, viloyatlarda elektr toki yo'q, ko'mir yo'q, yonilg'i katta muammo. Qishki masalalar juda ham ko'p. Andijonda vaziyat qanday? Endi Andijonda nisbatan, misol uchun to'g'ri chiroq o'chishlar boshladi. Mana bu sovuq tushumdan chiroq o'chishlar ham boshladi. Lekin nisbatan agarda 3-4 yilga avvalgi holatga qaytib solishtiradigan bo'lsak, hali u darajaga tushganimiz yo'q biz hozir. To'g'ri, bor kamchiliklar, lekin avvalgidek emas. Endi inson huquqlarini sharoiti, vaziyat menimcha Andijonda shu pozitiv tendensiyalar bo'lyapti. Ashu men haligi aytdim-ku, haligi o'tib yildi, haligi bir issiq, bir sovuq, bir issiq, bir sovuq bo'lyapti. To'la issiq bo'lib ketmayapti-da. Bizda ham xuddi o'sha ahvol. Ya'ni inson huquqlarini himoya qilish inson huquqlari sohasida demoqchiman. Masalan, sud organlarida, tergov organlarida, prokuraturada organlarida hozirgacha o'r haligi yuzaki ishlashlar kuzatiladi hozir ham. Masalan, arizalarni 3 oylab ko'rishadi. Javob qilishmaydi. Yoki bo'lmasam yuzaki javob qilib qo'yadi. Haligi Toshkentdan kelib, Toshkentga kelib qilingan murojaatlarni Toshkentdan Andijonga jo'natishadi. Andijondagilar boyagidek eskichasiga shunday javobni bersa beradi, bermasa bermaydi. Shunaqa holatlar bor. Endi shu narsalardan ustidan aynan men aytmoqchi bo'lgan narsam, endi shu narsalar ustida ishlash kerak deyman. Bu bundan buyog'iga. Siz mana hozir inson huquqlari faoli sifatida mana shunday anjumanga kelganingizda qaysi muammolarni albatta ko'tarib chiqish kerak deb hisoblaysiz? Aynan O'zbekiston bo'yicha endi albatta. Qaysi muammolar? Muammolar emas, men kamchilik ba'zi bir masalan, qonunchiligimizdagi kamchiliklar ko'p juda. Masalan, qonunchilikda yaqqonlik yo'q. Masalan, inson huquqlari masalan, eng haligi oliy bizning maqsadimiz deyilgan qonunlar bor endi, masalan, deylik, o'sha qonunlarni ostida ilova qilib qo'yiladi haligi, ya'ni haligi noaniqlik kiritilib qo'yadi-da, ya'ni boshqalarning huquqiga yoki bo'lmasam davlat manfaatlariga zid kelmagan holatlar uchun mustasno qilib qo'yiladi hali narsalar. Ana shu mustasnolar juda ham kuchli bizda ishlaydi. Masalan, yer umummilliy boylik deb qo'yiladi. Ya'ni umummilliy xalq boyligi degandan keyin yerdi. Endi uni foydalanuvchilarni ham huquqlarini o'ylash kerak-da, haligi yerdagi mulkning egasi ham qandaydir yerdan foydalanish huquqlari bor. Shu yerni misol uchun davlat mulki deb, davlatdaligi boyligi deb qo'yilgan joylari juda kuchli turatda nimada. Shuni orqasidan ko'p huquqlar buzilishlari olib keladi. Shu men muammoni ana shu yaqqonlik kiritilish kerak deb hisoblayman. Nimaga? Qonunlarga. Haligi raspolitchilikda qonunlarimiz. Shunaqangi raspolitchilik joylarini to'g'rilab qonunda bunday qilib turib belgilab qo'yish kerak, konkretlash kerak. So'z berilsa albatta aytardim, lekin bilmadim endi 250 ta haligi qatnashchini oldida menga so'z navbati tegadimi, tegmaydimi bilmayman. Oxirgi savolni mana aytyaptiki, ko'plab inson huquq himoyachilari taklif qilinmadi bu tadbirga deb. Lekin mana sizni taklif qilishdi, to'g'rimi? Rasman taklif bilan keldingiz. Endi men o'zim ham zo'rga yetib keldim, to'g'risini aytsam.
kecha ertalab kelgan ekan meni elektron pochtamga taklif, lekin soat kechqurungi 6 ga Toshkentga yetib kelish to'g'risida yozilgan ekan. Men uni tushlikdan keyin kunning 2 yarimida ochib qarasam, shu men o'ylaymanki, o'sha boshqa haligi hamkasblarimga ham o'shunaqangi kechroq berdimikin deyapman nimani. Men ham bilishimizcha taklifnomalar o'zi kech yuborilgan. O'sha 1-2 kun oldin bo'lganda men bemalol yetib kelardim. Hozir o'zimning hisobimdan 2 marta taksiga o'tirib, 2 marta peresatka qilib kelyapman-da. Shuning uchun balkim ularga ham shunaqa kechroq borgan bo'lsa, ulgurmagandir. Balki menda kelib qolishar. Lekin mana huquq himoyachi sifatida xursandsiz mana shunday yig'inlar bo'layotganda. Yo, albatta endi mana shu yig'inlarda qandaydir nimalar chiqadi haligi hukumatni olib borayotgan ichki siyosatiga albatta bu nimalar aytyapman-u, men oldin so'zimni boshida gapirdim-ku nima deb. Masalan, bu mas'uliyat ham yuklaydi bunday anjumanlar.